Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sotib beramiz kanalining obunachilari. Ko'rib turgan skuterimiz sotiladi. 5 akkumulyator, 20 amperlik akkumulyatordan joylashadi. Hozirgi kunda 25-30 km yurib turibdi. Balonlari 14'lük balon deb aytiladi. Buning bir aybi tormozning sistemasida. Tormozning sistemasi troslarni o'zgartirib berish kerak. Ko'rib turibsizlar. Tormozni oldingisini ham, orqasini, ortingisini ham o'zgartirib berish kerak. Aybi shu. Yurib turibdi. Agar yoqsa xabarlashaverasizlar. Nomerlarimiz 90 705 19 20. Baholarni 1 million 100 ming so'm aytamiz. Qaytib kelishtirib, chiroyli narxlarda beramiz. Xabarlashaverasizlar.